Bugün ko'rsatuvni formatini biroz o'zgartirdik. Ya'ni biz bugun mehmonmiz. Chunki men aynan o'sha Yevropada, Germaniyaga yaqin joyda yashirdim va Polshada karantin juda ham kuchaygan edi. Shu sababli o'qishim tugab qoldi va men ishimdan ham ayrildim. U vaqtda men o'zim nimaga qiziqishimni hali ham anglamayotgan paytim edi. Bu rostdan juda ko'pchilikda bo'ladigan muammoda. Kutilmaganda men o'zim ishlamoqchi bo'lib turgan joydan emas, undan ham kattaroq joydan, ya'ni Cambridge o'quv markazidan taklif kelib tushgan. Aynan marketing bo'limida ishlashga. Sabarbek, markaz bilan tanishtirasizmi? Ha, ketdik ham. Media marketing jamoasi ham shu filialda turadi. Aynan shu filialda. Yani shu jamoa bilan tanishsak bo'ladimi yaqin? Ha, ketdik. Jamoamizda umumiy 9 kishi faoliyat olib borishadi. Xo'p, Sardorbek bilan shu yerda xayrlashamiz va ushbu Cambridge o'quv markazi rahbari Jahongir aka Po'latovdan bizi bitiruvchimiz haqida qisqacha fikrlarini so'raymiz. Jahongirga yaqinda rebranding qildinglar. Aka, ayta olasizmi? Hozir biznesmen o'laroq tadbirkorlarga bugungi kunda qanaqa SMM mutaxassisi yoki marketing mutaxassisi kerak? Ko'p deyishadi, menga marketolog kerak. Marketolog kerak emas. Kichik biznesga yaxshi SMM menejer kerak. Endi qanaqa SMM menejer desa? Endi biz bitiruvchiga qanaqa feedback berasiz? Ya'ni nimalarda ustida ishlashimiz kerak ko'proq? Endi savdoni ochish faqatgina Instagramga chiroyli post qo'yish bilan bo'lmaydi. Misol uchun men SMM menejer jamoamga olsam, birinchi ko'zlagan, o'zimga beradigan savolim, buni kelajakda marketing bo'limi rahbari qila olamanmi yo'qmi degan savolni beraman. Jahongir aka, rahmat. Samimiy kutib olganingiz uchun. Salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Salomat bo'ling. Najot ta'lim YouTube kanali kuzatuvchilari, sizlar bilan hammasi Najot ta'limdan boshlanadi loyihasining navbatdagi sonida ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bilasiz, ushbu loyihada Najot ta'limni muvaffaqiyatli tamomlab, ma'lum bir joyda eng kamida 6 oy ishlab va o'zini ma'lum bir ko'nikmalari bilan o'sha joydagi insonlarga o'zini xizmatini ko'rsatib kelayotgan va o'z o'rniga ega bo'lgan insonlar ommaga taqdim qilinadi. Bugun ko'rsatuvni formatini biroz o'zgartirdik, ya'ni biz bugun mehmon formatida, ya'ni biz hozir biz bitiruvchimizni ishlaydigan ofislarida, ishxonalarida mehmon sifatidamiz. Bugungi mehmonimiz Najot ta'lim SMM kursini muvaffaqiyatli tamomlab, ayni vaqtda Cambridge Learning Center, ya'ni Toshkentdagi eng nufuzli o'quv markazlaridan birida faoliyat yuritayotgan bitiruvchimiz Latipov Sardorbek bo'ladi. Sardorbek, assalomu alaykum. Assalom, assalomu alaykum. Ko'rsatuvimiz yaxshi kelibsiz. Rahmat, sizlarga xush kelibsiz. Sardorbek, dastlabki savolimiz shu odatiy. Sardorbek Latipov o'zi kim? Ismim Sardor, yoshim 21 da. Toshkentda tug'ilganman. O'zim o'rta oilada tug'ilib o'sganman. Adam o'zim o'zlari tadbirkorlar. O'zim 9 sinfgacha maktabda o'qiganman. Undan so'ng o'zim litseyga topshirganman va o'sha payt bizda 10-11 sinf yana qaytadan o'qitilish boshlangan va men hujjatlarimni yana qaytadan maktabga olib kelganman va maktabni 2 marta bitirishga erishganman. O'zim asosiy qiziqishim ijtimoiy tarmoqlarda turli xil sohamga oid videolar, turli xil yangicha qiziqarli va saviyali kontentni tomosha qilishga ko'p vaqtimni sarflayman. Bundan tashqari bo'sh vaqtimda ko'p kitob o'qiyman. Ko'p kitob o'qimayman, endi o'rtacha kamroq o'qiyman. Xo'p. Aynan o'zimiz soham va diniy kitoblar o'qib turishga harakat qilaman. Asosiy qiziqishim marketing. Undan oldin biznesga ko'p qiziqqanman. Lekin shunaqa bo'lsa ham, qiziqishim shunaqa bo'lsa ham o'zim introvert bo'lganman. Lekin mana hozir o'zimni sohamni o'rganib, mana shu sohada ishlayotganim sababli odamlar bilan ko'proq muloqot qilishga va ularga ko'proq yordamim tegishiga, ulardagi muammolarni bilishga va ularga yechim berishga o'zimni sohamdan kelib chiqib shu ishga harakat qilaman. Xo'p, Sardorbek, bu marketing sohasida hozir mana marketing jamoasida ishlayapsiz, bilishimcha.
bu sohaga o'zi qiziqish qayerda bo'lgan va o'quv kursiga sizni nima undagan? Ya'ni najot ta'limga kelishingizga nima sabab bo'lgan? O'zi marketing sohasi haqida men umuman bilmaganman. Ya'ni maktab paytida umuman bilmaganman. O'zi adam tadbirkor bo'lganliklar sababli ishlab chiqarish bilan shug'ullanganlar, oziq-ovqat. Men ham shu yo'nalishda ketishni orzuim bo'lgan va lekin men universitetda o'qib turib, kattaroq biznes qilish maqsadim bo'lgan. Lekin universitetda O'zbekistonda emas, chet elda o'qish niyatim kuchliroq bo'lgan va 10-sinfda men noldan ingliz tilini o'rganishni boshlaganman. 1 yil davomida IELTS-gacha o'qib, IELTS topshirganman. Universitetga yetarli ballni qo'lga kiritib, Polsha davlatiga, Varshava shahriga, poytaxtiga o'qishga topshirganman. O'shanda men 11-sinf tamomlab, sirozi keyin Polsha davlatiga bakalavr o'qish uchun jo'nab ketganman. U yerda bir kurs o'qidim, ya'ni 2 semestr o'qidim. Turli xil voqealarni boshdan kechirdim. O'qishim haftada 2-3 marta bo'lardi. O'sha vaqtimda asosan ishlardim, chunki ishlab o'zimni xarajatlarimni qoplab, o'qishimni kontraktimni to'lashga harakat qilardim. Va kutilmaganda o'sha vaqt 2 semestrning oxirroqlarida COVID kasalligi paydo bo'ldi. Ayniqsa Yevropada bu juda ham avj oldi. Uydagilarimda, tanish bilishlarimda xavotir ko'paydi. Chunki men aynan o'sha Yevropada Germaniyaga yaqin joyda yashirdim va Polshada karantin juda ham kuchaygan edi. Shu sababli o'qishim tugab qoldi va men ishimdan ham ayrildim. Ishim to'xtagandan keyin men uje o'zimni xarajatlarni qoplamay qoldim. Kontrakt deb pul topish kerak. To'g'ri, kontrakt pul topish kerak edi va o'qishimizni davom ettirgim keldi. Men Business Administration fakultetida o'qirdim, lekin shunda ham men marketing haqida hali bilmas edim. Keyinchalik marketing darslari bizga kirib o'tilish boshlagandan keyin ana o'shanda qiziqish uyg'ongan menga. Va o'sha paytda lekin men hali SMM haqida bilmas edim. O'qishimiz keyin karantin sababli onlayn formatga o'tganidan keyin darslarimiz yana ham qisqardi va universitetga bo'lgan qiziqishim sal pasaydi. Keyin men o'sha vaqtda karantin davomida YouTube'ni va boshqa platformalarni ko'proq kuzatib, onlayn ta'lim haqida ko'proq tushunchaga ega bo'ldim va universitetda olgan bilimlarimni YouTube orqali yoki boshqa platformalar, saytlar orqali qisqa vaqt davomida o'rgana olishimni tushunib yetdim. Keyin men o'sha vaqt davomida biznesga emas, ko'proq marketingga qiziqishim kuchaydi, chunki men biznesni oldin boshqacha tasavvur qilgan edim. Universitetda o'qiganimdan keyin biznes juda ham katta sohaligi, uni har bir yo'nalishi borligi, uni jamoani boshqarish, xodimlarni boshqarish va boshqa juda ham katta qismi bor edi. Hammasini o'rganib, keyin biznes boshlash kerakligini tushunib yetdim. To'g'ri, O'zbekistonda hozir biznes boshlasa, o'xshab ketish ehtimoli katta, lekin chet elda unaqa emas. Ular berayotgan ta'lim ham ularni o'zligini, nima bo'ladi, davlat sharoitlaridan kelib chiqqan holda beriladi. Ularda men o'qiganimdan keyin O'zbekistonda ham men oddiy biznes qilish xohlamaganman va har birta biznes qismlarini o'rganib, keyin biznesmen bo'lishga niyatim bo'lgan, paydo bo'lishni boshlagan. Va menga ko'proq, misol uchun bizda o'sha payt turli xil darslar o'tilardi, ekonomika, finance, marketing va boshqa darslar o'tilardi. Menga ko'proq shularning ichidan marketing sohasi juda ham yoqqan. Keyin men o'sha karantin davomida YouTube'da marketing bo'yicha har xil videolar tomosha qilishni boshladim. Endi men faqat marketing, to'liq marketingni haqida videolar ko'rardim. Umuman digital marketing, SMM va boshqa marketing yo'nalishlarini bilmas edim. Shunaqa davom etdi. Yoz davomida, karantin davomida men faqat shu onlayn o'qib, uyda o'tirib, ishsiz video tomosha qilishdan uyog'iga o'ta olmadim va O'zbekistonga qaytishga majbur bo'ldim. Aynan karantin sababli uje men kontraktimni to'la olmaydigan holga keldim. Uydagilardan ham pul so'rashga uje xijolat bo'ldim. Men universitetdan qoniqmadim keyin. Chunki men tushunib yetib qoldim. Hamma narsani, ya'ni ko'p narsani o'rgansa bo'lar ekan o'zi o'tirib YouTube'da yoki boshqa joyda. O'zbekistonga keldim. Aynan o'sha mehmonxonada 10 kun karantinda turgan vaqtimizda men najot ta'limini kuzatishni boshladim. YouTube'da tasodifan uchratib qoldim. Lekin shunda ham hali SMM nimaligini bilmas edim. U vaqtda men o'zim nimaga qiziqishimni hali ham anglamayotgan paytim edi. Men bilan birga ketgan bir do'stim, u payt dasturlashda o'qirdi Polshada. U menga aytdi, "Sen ham dasturlashga qiziqib ko'r, yaxshi soha, keyin qiziqib ketasan" deb aytdi.
Men xo'p dedim. Aynan Najot ta'limi YouTube sahifasiga kirib, dasturlash bo'yicha videolar, ochiq darslarni tomosha qilishni boshladim. U vaqtda dasturlashi backend, frontend and keyin boshqa qismlari bor edi. Keyin Android kurslari qo'yilishni boshlagan yo'lga va men Android yo'nalishini tanlab, birinchi oyligiga yozilganman. O'shanda borib, borganman, ochiq darsda qatnashdim va menga ma'qul keldi. O'sha vaqt Temurbek bilan uchrashganman. Ulardan ham suhbatlarini olib, nima tavsiya qilasiz, shunaqa shunaqa deganimda, ular o'zingiz qaysi nimaga qiziqsiz, o'sha yo'nalishda keting deganlar. To'g'risi men qiziqishimni bilmas edim. Tavakkal qilib, mayli Androidni o'rganib ko'raman dedim. Keyin bir oy o'qidim, bir oyda men bu soha menga emasligini tushunib yetdim. Chunki bir joyda o'tirib, kod yozib ishlash juda ham miyamni chalkashtirib tashladi. Qiynalib qoldim. Ve orada yana kursu to'xtatib 2-3 oy dam oldim. Undan keyin meni Polshada tanishib qolgan bir og'aynim bor edi. Bilsam u Najot ta'limda SMM Pro, endi ochilgan SMM Pro kurslarida adashmasam 2-chi yoki 4-chi guruhda o'qiyotgan ekan. U menga aytib qoldi, "Ke, sen o'z marketingga qiziqarding. Hozir SMM kursi ochilgan, mana shu yerda o'qiyapman. Bu ham marketingga aloqador, faqat mana qanaqa narsalar o'rganasan" dedi. Men bilmas edim payt nimaligini. Keyin men xo'p dedim. O'sha vaqtda keyin borib yana kursga yozildim. Yozilayotganimda ham aynan men o'sha guruhga yozilish xohlaganman, chunki og'aynim ustozi juda maqtagan. Aynan mana guruhimga yozil, bizda endi birinchi dars bo'ldi dedi. Men aynan o'sha guruhga yozilishni istab borganman, ulardan so'raganman, lekin bu guruh to'lgan, keyingi guruhlarimizdan sizni qo'shamiz deyishgan. Keyin men boshqa guruhda o'qigim kelmagan, nimagadir, chunki o'zi qiziqishim hali ko'p emas edi. Ikkilanib yurgan paytim edi. Tavakkal qilib o'qimoqchi edim. Keyin bir haftadan keyin telefon qilib, shu guruhda ikkita o'quvchimiz kursda o'qimaydigan bo'ldi, viloyatga ketib qolishdi deyishdi. Aynan ularning o'rniga menda o'sha guruhda o'qish imkoniyati paydo bo'ldi. Shu narsa bab nasib qilgan ekan, erishdim. Shunaqa. Zo'r, mashalloh. Xo'p, Sardorbek, mana aytingiz, men yo'nalishimni tanlaganda qiynaldim dedingiz-da. Bu rostdan juda ko'pchilikda bo'ladigan muammo-da. Sababi biz doim ochiq darslar, turli xil tadbirlar, turli xil eventlar o'tkazgan paytimizda turli xil yoshlar kelib so'raydi. Men qaysi yo'nalishni tanlasam yaxshi bo'ladi, qaysi yo'nalishni tanlasam. Biz doim aytamiz, siz qaysi yo'nalishda yaxshi mutaxassis bo'lishligingiz bu albatta o'ziga bog'liq. Ya'ni o'zini aytaylik intizomiga, o'zini shu sohaga qiziqishiga, qobiliyatlariga, ko'p narsaga bog'liq. Shuning uchun muhimi boshlash. Ya'ni mana oddiy misol, bugun dasturlash kursida o'qishni boshlagan bir yigit o'zini yo'nalishini boshqa sohadaligini topib ketgan. Agar hali ham o'ylanib turgan insonlar bu o'ylanishda davom etadi-da. Bu juda ko'pchilikda kuzatganmiz. Shuning uchun muhimi boshlash deb takror-takror aytamiz. Birorta insonga hech kim ideal taklif bera olmaydi, o'zidan ko'ra ko'proq. Ya'ni o'zidan ko'ra yaxshiroq taklif bera olmaydi. Ya'ni siz o'zingizni faqat yaxshi biladigan inson o'zingizsiz. Xo'p, Sardorbek, siz adashmasam 2 oylik kursda o'qigansiz? 4 oylik kursda. 3 oylik kursda o'qiganman, 1 oy amaliyot bo'lgan. Ha, zo'r. Xo'p, kurslar qanaqa bo'lgan? Ya'ni qanaqa ko'nikmalar olgansiz va eng esda qolarli, bugungi kunda eng ko'p sizga qo'l kelayotgan ko'nikmalar qaysi bo'ldi? Kurs o'sha og'aynim taklif qilganidek, haqiqatda ustoz juda ham menga yoqdi. Darsga qatnashib, birinchi kunning o'zida men juda ham sezdim. Juda ham tajribali ustoz edi, Farruh aka ustozimizga ularga kattakon rahmat va ulardan tashqari bizga Abdulosiq aka ham dars o'tganlar. 3 oy davomida men marketingga, ya'ni SMM ga oid va marketingga bir qismiga oid ko'p narsa haqida o'rganganman. Hozirgi paytda menda eng ko'p ishlatadigan, men qo'llaydigan instrumentlar bular PR va content, content plan tuzib, shu asosida sifatli postlar chiqarish. Zo'r. O'zi qanaqa ko'nikmalar o'rgangansiz o'zi kurs davomida? Asosiy ko'nikmalar, hozir sanagan instrumentlar, asosiy ko'nikmalar shulardan iborat edi. Bundan tashqari men u yoqda digital marketingga boshqa yo'nalishlari, masalan, uchun target, SEO va ba'zi shunga o'xshash boshqa yo'nalishlarni o'rganganman. Eng menga ma'qul kelgan, maza qilib darslarda o'zim qo'llab, o'zimni bu sohada, ya'ni bu yo'nalishda o'zimni topa olgan, ya'ni nimadir menda borligini sezib qolgan narsam bu copywriterlik. To'g'risi o'zim bilmagan edim, qanchalik o'zimni yaxshi maqolalar yoza olishimmi va bexato yoza olishimmi va nima uchun bu narsa kelajakda kerak bo'lishini ham men dars davomida bilmas edim. O'sha vaqtda bizga guruhlarda ham, o'zimizning SMM guruhim, Telegramdagi guruhimizda ham
imloyi xatolar bilan yozish taqiqlab qo'yilgan edi. Agar kimdir qayta-qayta yozsa, guruhda yozish taqiqlab qo'yilardi. Bu degani uyga vazifalarni topshirish yoki savollar bo'lsa so'rash imkoniyatidan hamma uzilib qolardi, cheklanib qolardi va hamma shu vaqtda imloyi xatolarsiz yozishga, to'g'ri va sifatli yozishga harakat qilardi. Bu narsa odamni boshqa insonlar bilan yozishganda, misol uchun muloqot qilganda juda ham saviyasini, madaniyatini bildirib beradi. Va shu narsa menga ma'qul kelganki, turli xil maqolalar yozib, men o'zimni qanchalik odamlarga ta'sir o'tkaza oladigan PR maqolalar yoza olishimni bilganman va hozir shu narsani qo'llayapman o'zim aynan Cambridge o'quv markazida. 3 oylik kurs davomida har oy bizda imtihonlar bo'lardi va oxirgi imtihonda 3 oydan keyin bo'ladigan oxirgi imtihonda 25 ballik baholash tizimidan men eng baland 25 ballni qo'lga kiritganman. Bundan tashqari men bilan yana bitta sherigim bor edi. Aynan u ham eng baland ballni qo'lga kiritgan. Va men bilan yana bir boshqa guruhda men bilan birga o'qigan, aynan meni shu SMM Pro kursida o'qishimga sababchi bo'lgan sherigim Najot ta'limni o'zini marketing bo'limida amaliyot o'tkazishga taklif kelib tushgan. Qolgan tanishlarimiz boshqa guruhdagilarga o'xshab, Abutek kompaniyasida o'sha payt amaliyot o'tkazardi. Aynan men bilan sherigim Najot ta'limni o'zini marketing bo'limida faoliyat yuritganmiz 1,5 oy davomida. Men amaliyot sifatida shunday. Ha, amaliyot aynan shu bo'limda o'tgan. Boshqa kompaniyalar uchun emas, Abutekda o'tmagan. Aynan Najot ta'limni o'zida. Bu men uchun juda ham katta narsa edi, chunki Najot ta'limda o'qish o'zi bir paytlar menga katta bir orzu bo'lgan bo'lsa, juda men to'g'ri ichida o'zimni ko'rsata olgan qobiliyatlarim sababli aynan o'zimni aytib o'tgan o'sha copywriterlik yo'nalishi bo'yicha men o'zim keyin marketing bo'limida copywriter sifatida 1,5 oy amaliyot o'taganman. Komandaga qo'shilishda biz eng birinchi jihatimiz copywriting ko'nikmasini bilishligi. Chunki matn yoza olgan odam fikrlay oladigan insonni bilamizdi. Ya'ni chunki boyagi diplomatik aloqalarda ham yoki qanaqadir guruhda nimadir ommaga yetkazishda ham yoki ijtimoiy tarmoqda nimadir umumiy katta narsani tushunarli sodda tilda yetkazish bu ilmda, bu bir qobiliyat. Bu zo'r, ya'ni copywriting qobiliyati demak Najot ta'limga sizni amaliyotga olib kelgan. Xo'p, undan keyin ishga kirishingiz qanaqa bo'lgan? Najot ta'lim ishlab qolganmisiz yoki qayerda ishlagansiz? Amaliyot tugagandan keyin yana oz muddat Najot ta'limda qolganman va ayrim sabablarga ko'ra Najot ta'limdan ketishga to'g'ri kelgan. Tashqaridan kichik proyektlar olib, magazin, har xil gilam do'koni, kiyim do'koni va boshqa loyihalarni olib, bir vaqt o'zida SMM'ni yuritganman. Lekin men o'zim o'ylagandek yurita olmaganman, chunki boshqa omillar bunga ta'sir qilgan. Komanda juda ham kichkina edi va ko'p ishlar o'zimga qolib ketgan. O'zim xohlagan natijani ola olmaganman. Birovga manfaatim tegmagandan keyin u ishni o'zim qilishni xohlamaganman. Portfolio uchun bo'lsa ham qilmaganman va u ishlardan ketganman. Yana orada 2-3 oy ishsiz qolganman. O'sha payt men stressga tushish boshlaganman. Yana soha tanlashda adashdimmi? Uje Polshada o'qib kelishim o'zi katta xato bo'lgan edi. Uydagilar uchun shu vaqtda men yana uyda qoldim, yana uyda ishsizman, yana sohada adashdimmi deb ko'p o'ylaganman va boshqa ishlar qidirishga tushganman. Hattoki supermarketlarga kirib oddiy ishchi bo'lib ishlashga ham tayyor edim. Lekin baribir shuncha o'qidim, shuncha o'rgandim, shuncha pul sarfladim. Endi nima uchun men bu yerda ishlab yurishim kerak deb yana oldimga boshqa maqsad qo'yib yana ish qidirishga tushganman. Aynan o'zimni soham SMM bo'yicha va o'sha payt xayolimga Najot ta'limdagi Tech Jobs kompaniyasi esimga tushgan va ularga murojaat qilganman. Ular bilan bog'lanib, shunaqa bo'ldi. Men hozir menga sizlarda qanaqadir loyiha bo'lsa, menga mos loyiha bo'lsa, meni biriktirsanglar juda ham xursand bo'lardim deb aytganman. Ular bo'ldi, agar ko'rib chiqamiz, sizga ma'qul loyiha bizda mavjud bo'lsa, sizga aloqaga qayta aloqaga chiqamiz deyishdi. Men kutdim, oradan bir yoki ikki hafta o'tdi, qaytib aloqaga chiqishdi. Bizda sizga mos bir loyiha bor ekan, shuni sizga biriktirmoqchimiz deb aytishdi. Va meni suhbatga chaqirishdi. O'shanda men suhbatga shoshilib bordim. Borsam kutilmagan hodisa bo'ldi. U yerda meni bir inson, Androidda birga o'qigan guruhdoshim, Shuhratjon aka kutib oldilar. Kutilmagan uchrashuv bo'ldi. Ular bilan suhbatimiz cho'zildi. Ular meni yaxshi bilardilar. Va tasodifan ular meni biriktirmoqchi bo'lgan ishga emas, aynan Tech Jobs'ni o'ziga olib qolganlar. Keling, men bilan ishlang. Siz bizadan ketgan o'q bit bizada bitirib, bizadan loyiha olib,
turli xil kompaniyalarda, agentliklarda ishlayotgan o'quvchilarga mas'ul bo'lasiz. Ya'ni ularni ishga vaqtida borishi, kelishi, ishda faol ishtirok etishini nazorat qilib borasiz deb aytganlar. Bu lavozimda ishlash menga ma'qul kelgan, chunki yo'ldan ko'ra bor deydi-ku. Rozi bo'lganman va 3 oy davomida ishlaganman. 3 oydan keyin men o'zim mas'ul bo'lgan xodimlarni ko'rib, ularni qilayotgan ishini ko'rib, ularni ya'ni trendlarga mos turli xil yaxshi kontentlar chiqarib, o'zi yuritayotgan loyihalarni yaxshi ishlayotganini ko'rib, men ham o'zimni sohamdan eskirib qolmayapmanmi? Olgan bilimlarim eskirib qolmayaptimi? Men nazorat qilmoqchi bo'lgan o'quvchilar ham o'sha bilimi mendan o'tib ketayotganini his qilganman. Shu o'rinda ma'lumot bermoqchiman. TechJobs kompaniyasi recruiting kompaniya, ya'ni ish beruvchiga ish kiruvchilarni ta'minlab beradigan kompaniya, recruiting kompaniya. Va ayni vaqtda faoliyati najot ta'lim bitiruvchilarni ishga joylash bilan shug'ullanadi. Demak, siz SMM kursini tugatgansiz, amaliyot qildingiz, lekin TechJobs kompaniyasida o'zingiz sohangiz bo'yicha ishlamadingiz. Tushunaman. Bu tabiiy holat, demak, sizga qotib qolayotgandek tuyulgan. Tushunaman. Xo'p, undan keyin qanaqa bo'lgan? Undan keyin men TechJobs ishlayotgan vaqtimda har xil takliflar kelib tushgan. Chunki o'zim bilardim, ko'rardim, turli xil biznesmenlar kelardi TechJobsdan xodimlar so'rab, ularga xodimlar biriktirilayotganini ko'rib, to'g'risi o'zimni ham ishlagim kelgan. Nimaga, misol uchun ular kelyapti, biznesmenlar xodim so'rayapti. Ularda muammo bor. Ularda muammo bor. Nimaga men shuni hal qilib bera olmayman? Men nimaga o'zimni ishimni qilmayapman? Degan his-tuyg'u paydo bo'lgan va tushunib yetganmanki, men yana o'zim sohamda davom etishim kerakligini. Shu vaqtda kutilmaganda men o'zim ishlamoqchi bo'lib turgan joylardanmas, undan ham kattaroq joydan, ya'ni Cambridge o'quv markazidan taklif kelib tushgan, aynan marketing bo'limida ishlashga. Bu taklif ham sizdan kelib tushgan aynan. Bu uchun sizga rahmat kattakon. Mana hozirgacha o'zim o'rnimni topdim. Men demak, niyatim xolis ekan. Rostdan ham men o'zim sohamda o'sishni, rivojlanishni xohlayotgan ekanman. Haligacha mana Cambridge o'quv markazida o'zimni faoliyatimni yuritib kelyapman. Sardorbek, boya aytdingiz, menda ya'ni kursni tugatgandan keyin ham ozgina ishga kira olmaganimdan keyin tushkun kayfiyat bo'lgan dedingiz va hozir Cambridge'da ma'lum bir mutaxassis sifatida ishlayapsiz. Shu o'rinda men ozgina tavsiyalarim bor edi. Biz doim najot ta'lim o'quvchilariga ta'kidlaymiz va buni nafaqat najot ta'lim o'quvchilari, balki barcha IT sohasiga qiziqayotgan insonlar amal qilishini so'ragan bo'lardim. Siz kursni boshlagan paytingizdan boshlab, ya'ni kursni boshlashingiz bilanoq o'zingizni portfolioingizni shakllantirishga harakat qiling. Ya'ni u qaysi tarmoq bo'ladi, farqi yo'q. Ya'ni u Telegram bo'ladi, agar SMM sohasida faoliyat yuritsangiz, dizayn bo'ladimi? Dizaynda endi boshqa portfolio joylanadigan joylar bor yoki dasturlar sohasida yoki motion grafika, farqi yo'q. IT yo'nalishlarini istalgan sohasida siz ta'lim olar ekansiz, siz o'zingizni doim portfolio shakllantirishga harakat qiling. Ya'ni har bitta tayyorlagan ishlaringizni u yerga joylab boring. Ya'ni ustoz sizga qanaqadir topshiriq bersa, bu topshiriqni 2-3 xil variantini tayyorlang. Bu turli xil variantlarni siz portfolio sifatida shakllantiring va bizneslarda kuzating va siz umumiy ularga turli xil takliflar, turli xil yechimlar tayyorlab ko'ring va uni biznes egasiga taqdim qilmasangiz ham o'zingizni portfolioingizga joylab boring. Bu sizga ertaga o'zingizni ommaga taqdim qilishga, o'zingizni o'sha ish beruvchiga taklif qilishga juda katta yordam beradi. Bu portfolio umumiy sizni qo'lingizdan nima kelishligini ko'rsatib beradigan bir hujjat hisoblanadi. Va har bitta inson, mana biz ham doimiy ravishda kadr izlaymiz, kadr kerak bo'ladi va biz doim portfoliosiga qarab nima qilamiz? Ishchilarni qabul qilamiz. Shu o'rinda men ham bir nima qo'shib ketmoqchi edim. O'sha vaqtda Cambridge o'quv markazidan taklif kelib tushganda, aynan Jahongir aka o'zlariga, Jahongir Po'latovni o'zlariga bog'langanman Telegramda va ular mendan CV va portfolio so'raganlar. O'sha vaqtlanda CV ham, portfolio ham bo'lmagan. Ya'ni portfolio bo'lgan va bir joyga to'plab yig'ilmagan edi, lekin CV umuman tayyorlanmagan edi. O'sha vaqtda men Telegramda bilasiz, SMS'larni o'qimasdan, bosmasdan, kirmasdan turib o'qish imkoniyati bor. Shunaqa qilib turib, javob yozmasdan bu yerda CV tayyorlashga tushganman. O'sha vaqtda Najot ta'limi Hadra filialida edim. O'sha yerda o'tirib CV'imni tayyorlaganman, o'zim haqimda yozib, bu yerda portfoliolarimni ham kirgizganman va ularga yuborganman. Tabiiy holat, har doim har qanaqa joyda siz o'zingizni sohangiz bo'yicha ishlamoqchi bo'lsangiz, sizdan albatta portfolio va CV so'rab qolishadi.
Boshda aytib o'tdim. Bu ko'rsatuvimizning formati bugun boshqacha, ya'ni biz mehmonmiz. Biz hozir Sardor Beydan so'rardik. Hozirgi o'sha ish faoliyati bilan tanishtirsa, ya'ni Cambridge o'quv markazi va Cambridge Media Marketing jamoasi bilan tanishsak va bu yerda qo'shimcha savollarimizga javob olardik. Albatta. Ketdik. Sardorbek, markaz bilan tanishtirasizmi? Aha, ketdik ha. Xo'p, bu Cambridge o'quv markazining Oybek filiali hisoblanadi. Oybek filiali bizdagi eng asosiy filiallarimizdan biri. Chunki Cambridge o'quv markazining barcha bo'limlari aynan shu filialda faoliyat olib borishadi. Umumiy nechta o'quvchi ta'lim oladi bir vaqtning o'zida? Cambridge o'quv markazida barcha filiallarda, barcha 7 ta filialida umumiy 5000 ga yaqin o'quvchi bir vaqtning o'zida tahsil oladi. Demak, shu o'quvchilarni olib kelishga sizlarning bo'limingizlar, ya'ni marketing bo'limi hissa qo'shadi, to'g'ri? Ha. Bilamiz, umumiy ingliz tilida o'quvchilarning davomiyligi LTV deydi. Bu qisqaroq bo'ladi. Va bu bozorda raqobatchilar ham juda ko'p. Bu oson bo'lmaydi. Xo'p, media marketing jamoasi ham shu filialda turadi. Aynan shu filialda. Shu jamoa bilan tanishsak bo'ladimi yaqin? Ketdik. Cambridge o'quv markazining marketing bo'limi faoliyat olib borishadi. Assalomu alaykum. Ikkalasiz salomatmisizlar? Xo'p. Tanishlayapsizlar? Sizlar ismlaringiz Javohir, sizlar ismlaringiz Quvonjon. Bular bizda dizayner bo'lib ishlaydi. Xo'p. Bular bizda video montajyor bo'lib faoliyat olib boradi. Bundan tashqari, demak, Cambridge o'quv markazining ijtimoiy tarmoqqa chiqayotgan videolarini bular montaj qilishadi, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Dizaynlarni bular qilishadi. Shunaqa. Umumiy marketing jamoasida nechta odam ishlaydi va ular qanaqa mutaxassislar? Xo'p. Jamoamizda umumiy 9 kishi faoliyat olib borishadi. Ko'rib turganingizdek, bitta montajyor va bitta dizaynerimiz hozir ofisda o'tirgan bo'lishsa, bu ishni bizda chiqayotgan videolarni, postlarni 2 kishining o'zi bajara olmaydi. Shu sababli hozir etishim mumkin boshqa operatorimiz va media bo'limiga mas'ul xodimimiz hozir syomkaga ketishgan. Bizda har kuni syomka bo'ladi. Filialma-filial yurib, bizdagi bor atmosferani va boshqa kontentlarimizni boyitib boramiz shu orqali. Xo'p, bundan tashqari bizda yana bir dizaynerimiz bor. Ular hamchi avetga chiqib ketgan bo'lsalar kerak. Bizda bundan tashqari community manager bor. Ular hozirda ayrim sabablarga ko'ra kela olmayaptilar. Bu yerda shaxsan o'zim o'tiraman. Bundan tashqari yangi kelgan xodimlar bor. Ularga hozir men mas'ulman. Ularni bizdagi ko'nikib olgunicha ishlarni o'rganib, o'z qo'llariga olgunicha men o'zimda bor ko'nikmalarni ularga o'rgatib boraman. Targetologimiz va kooperatorimiz bor, ular masofadan turib ishlashadi. Xo'p, yaxshi, zo'r. Demak, umumiy 9 ta odam ishlaydi. Zo'r. Sardorbek, bitta umumiy vazifangiz nimadan iborat? Xo'p, men asosiy vazifam shu ikki dizaynerimiz bilan birga ishlashdan iborat. Ularga men texnik zadaniyalar berib, o'zim tuzgan kontent bilan asosida postlarni, dizaynlarni qabul qila olaman. Ha, zo'r. Demak, 9 kishilik jamoa siz tuzgan kontent plan bo'yicha, ya'ni kontent g'oyalarini realizatsiya bo'yicha, ya'ni production bo'yicha ishlashadi, shunaqa? Shunaqa. Aynan dizayn qismi bo'yicha men o'zim tuzgan kontent planim bo'yicha dizaynerlar bilan birga ishlab, o'zim qabul qila olaman. Media bo'limiga mas'ul xodimimiz videolar bo'yicha shug'ullanadi. Aynan video bo'yicha ssenariy yozib o'zini kontenti bo'yicha videolarni qabul qila oladi. Bizda aytishim mumkin, marketing va media bo'limi alohida-alohida ishlashadi. Shu sababli hozir bizda ikkalasi parallel yaxshi olib borilyapti. Keling, jamoadoshlarga xalaqit bermagan holatda suhbat davom etamiz. Rahmat, tashakkurlar. Xo'p, Sardorbek, jamoa bilan tanishdik. Zo'r. Xo'p, hozir jamoada sizni eng qiynaydigan narsa nima? Ya'ni hozirgi faoliyatingizda qiynayotgan narsalar nimalar? Xo'p, faoliyatimda bunaqa katta qiyinchiliklarga duch kelmadim, chunki men o'zim yaxshi ko'rgan, o'zim xohlagan kasbda va o'zim xohlagan yaxshi qadriyatli insonlar bilan bir jamoada ishlayapman.
Shu sababli men aniq bir narsani qiyinchilik deb ayta olmayman. Qiyinchilik bo'lishi mumkin, u tashqi omillar ishimga ta'sir o'tkazsagina, lekin jamoamda hali qiyinchilik ko'rmadim. Umumiy SME menejer kursni tamomlab, faoliyatni boshlashlik uchun, masalan, qaysi ko'nikmalarga ko'proq e'tibor berishlik kerak? Ya'ni boshida qanaqa ko'nikmaga e'tibor berish kerak-ku? Ya'ni ishni boshlashligi uchun nima muhim? Ishni boshlashlik uchun avvalambor kursda o'qiydimi, o'zi o'qib o'rganadimi? Avvalambor yaxshi ko'nikmalarni o'rganib, puxta o'rganib, uni keyin boshqa qaysidir kompaniya bo'lishidan qat'iy nazar borib, boshida bepulga bo'lsa ham ishlab, tajriba orttirib, ishlab ishlashini tavsiya qilgan bo'lardim. O'shandagina keyinchalik u tajriba olgandan keyin jamoaga moslashib, keyinchalik o'zining yo'lini topib keta oladi deb o'ylayman. Ungacha esa qiyinchiliklar bo'lishi mungkin va bu holatda tushkunlikka tushmasdan sirasi kasbimni o'zgartiraman, menga to'g'ri kelmadi, men oylik bermayapti degan narsalarni talab qilishi bu noto'g'ri. Chunki men o'zimda ham bu narsani boshimdan o'tkazdim. Tek jobs ishlayotgan vaqtim o'zim xohlagan oylikni olardim, lekin o'zimni sohamda ketmaganligim sababli men Cambridge'ga kelib, o'zimni faoliyatimni davom ettirib, boshda tekinga bo'lsa ham ishlab, portfolioimni yig'ib, yana ham kuchayib, ko'proq bilimlarni oshirib, tajribalarimni oshirib, ishlab ketish ma'qul ko'rdim. Va mana hozirgacha ishlab kelyapman, jamoa bilan ahilman, hammasi o'zim o'ylaganimdek, o'zim xohlaganimdek va niyat qilsa o'zi xohlagan orzusiga baribir erishargan. Uning uchun bu yo'lgacha bo'lgan hamma ishni qilish kerak. Asosiysi tushkunlikka tushmaslik. Do'stlar, bugun ushbu loyihamizning navbatdagi sonida Cambridge o'quv markaziga mehmon bo'ldik va Sardorbek Latipov, ya'ni bizning bitiruvchimiz Sardorbek Latipov bilan yaqindan tanishdik. Kadr ortida jamoa a'zolari bilan suhbatlashdik. Ular samimiy fikrlar bildirishdi. Va umumiy biz sizga aytadigan xulosamiz, qaysi yo'nalishda ta'lim olishingizdan, qaysi yo'nalishda ketishingizdan qat'iy nazar, kursni tamomlaganingizdan keyin va kurs davomida ham siz tajriba olishga harakat qiling va kursdan keyin ham sizga qadriyat beradigan, sizga tajriba beradigan, sizga aytaylik, sizni o'sishingizga, rivojlanishingizga imkon yaratadigan joyda faoliyat yuritishingizni tavsiya qilamiz. Xo'p, Sardorbek bilan shu yerda xayrlashamiz va ushbu Cambridge o'quv markazi rahbari Jahongir aka Po'latovdan bizi bitiruvchimiz haqida qisqacha fikrlarini so'raymiz. Sardorbek, rahmat, samimiy suhbat bo'ldi. Salomat bo'ling. Charchamang. Xo'p. Xo'p, Jahongir aka, hozir Sardorbek bilan suhbatlashdik. Umumiy marketing jamoasi bilan tanishtirishdi, faoliyat bilan qisqacha tanishtirishdi. Jahongir aka, yaqinda rebranding qildinglar. Hozir marketing jamoa aynan qiziqib turgan ish faoliyati bo'lsa kerak. Aka, ayta olasizmi? Hozir biznesmen o'laroq tadbirkorlarga bugungi kunda qanaqa SME mutaxassisi yoki marketing mutaxassisi kerak? Ular asosan qanaqa ko'nikmalarni bilib kelsa, sizga ko'proq manfaat keltiradi? O'zi umuman tadbirkorlik endi kirib kelganlar ham, kichik biznes qilayotganlar hammasiga SME menejer kerak. Chunki misol uchun yaqinda statistikani eshitdik, 370 mingdan ziyod kichik biznes O'zbekistonda bor ekan. Ya'ni bu degan 370 mingdan ziyod tadbirkorga SME menejer kerak. Ko'plar aytadi, menga marketolog kerak. Marketolog kerak emas. Kichik biznesga yaxshi SME menejer kerak. Endi qanaqa SME menejer desa, boshlang'ich etaplarda, masalan, kichik biznesga bo'lishi mumkin yoki bizning loyihaga ham qanaqa SME menejerlar kerak deilsa, birinchi o'rinda u SME menejer o'zining ishini puxta qiladigan, yaxshi ko'rib qiladigan bo'lishi kerak. Ya'ni bu yerda professional uni tomonlaridan, ko'nikmalaridan tashqari, undan avvalambor uni insoniy ko'nikmalari muhim. Ishni yaxshi ko'rishi, omonatdor bo'lishi, misol uchun boyagi ishi qachon tugashiga soatga qarab o'tiradigan odamni ishlagingiz kelmaydi. Chunki misol uchun har safar nimadir marketingda bo'ladi, brainstorm qilasizmi yoki nimadir muhokama qilasizmi, oltidan oshib ketsa, bo'ldi, men ketdim, ketvorsam misol uchun. Ya'ni birinchi o'rinda ishini yaxshi ko'rib qiladigan va jon jahdi bilan kirishadigan odam kerak bo'ladi. Va yana keyingi bir asosiy ko'nikmalardan bittasi bu o'sha time management va punktualnostga qaraladi, ya'ni ishlarni vazifalarni vaqtida bajara olishi, vaqtini to'g'ri taqsimlay olishi. Misol uchun bo'ladi, ba'zi bir paytda SME menejerlar bilan ishlaganimizda bitta vaqt yetishadi, lekin u vaqt kelgandan keyin, deadline kelgandan keyin so'rasangiz, uzr, men ulgurmay qolman, ya'ni ishga nisbatan munosabatga borib taqaladi. Endi professional tomondan SME menejer faqatgina kontent yaratish emas, misol uchun video guruh bilan ishlash, copywriting, misol uchun dizaynerlar bilan ishlash, PR strategiyalar, misol uchun
PR qilish, shunga o'xshash har xil o'sha marketingni tekshirib bo'lgan har xil yo'nalishlarda oz bo'lsa-da bilimim bo'lishi kerak. Faqatgina bo'lmagan kontent qila olaman, post chiqara olaman, kontent plan tutsam bo'ldi degan qarashda bo'lish kerak emas. Chunki buni o'zi yetmaydi. Masalan, men SM manager jamoamga olsam, birinchi ko'zlagan, o'zimga beradigan savolim, buni kelajakda marketing bo'limi rahbari qila olamanmi yo'qmi degan savolni beraman. Endi agar javobim yo'q bo'lsa, u oddiy xodim bo'lib qoladi. Agar ha bo'lsa, unga ko'proq investitsiya qilamiz va u kelajakda rahbar bo'lishi mumkin. Endi marketing bo'limi rahbar bo'lish uchun, kuchli mutaxassis bo'lish uchun siz faqatgina bitta sohada o'zingiz SMM o'zi emas, yondosh bo'lgan sohani ham tushunishingiz kerak. Hech bo'lmaganda targetolog bilan muloqot qila olishingiz kerak. Siz SMM qilasiz, lekin SMMdan ko'zlangan maqsad nima bo'ladi? Biznes egasiga savdoni oshishi. Endi savdoni oshishi faqatgina Instagramga chiroyli post qo'yish bilan bo'lmaydi. Savdoni oshishi uchun targetni ham bilish kerak, PR qilish kerak misol uchun, yoki yetilik videograflar bilan ishlash kerak, storyda qanaqa chiqishi oxirgi trendli, ya'ni marketingda juda qiziquvchan va har bir sohada oz-ozdan bilimi bo'lish kerak. Ana mana shunaqa insonni misol uchun biz xohlagan bo'lardik jamoaga qo'shishga. Chunki misol uchun mana Sardor bo'lgan bizning jamoamizga qo'shilgan, lekin qisqa vaqt ichida misol uchun jamoada oddiy xodimdan hozir deyarli bo'lim rahbari darajasigacha ko'tarilgan, o'zining ishini puxta qiladi misol uchun. Ya'ni nimadir savol bersangiz, uzr bilmayman yoki buni qilmayman emas, bo'ldi, xo'p bo'ladi. Hozir buni aniqlashtiramiz, buni o'rganamiz, qilamiz. Boyagi insonda harakat va qiziqish bor. Agar mana shunaqa sifatlari bo'lsa, bunaqa inson SM menejer bo'lib qolmaydi, albatta rahbar darajasigacha ko'tariladi. Zo'r. Demak, bu inson faqat kontent ideya qilish bilan emas, uni realizatsiyasi uchun. Realizatsiya davomida turli xil aytaylik mutaxassislar bilan kommunikatsiyani yaxshiroq qilish kerak. To'ppa-to'g'ri. Ya'ni faqat chunki SMM bu kichik marketingda faqat kontent chiqarish bo'lsa, bu g'oya o'ylab topish bo'lsa, kontentga mana qilsa zo'r bo'ladi, buna qilsa zo'r bo'ladi, lekin masalan uchun u bergan g'oyalar qimmat bo'lsa, marketing budjeti yetmasa, bu ham bo'lmaydi. Shu sababli SMM menejer kommunikatsiyani ham bilish kerak, g'oyani ham o'ylab topish kerak va uni amalga oshirishni ham yaxshi va sifatli nazorat qila olish kerak. Endi biz bitiruvchiga qanaqa feedback berasiz? Ya'ni nimalarda ustida ishlashimiz kerak ko'proq? Xo'p, Sardorbek o'zi yaxshi yigit. Birinchi misol uchun men Sardorbekni hurmat qiladigan tomonim uni insoniy qadriyatlari va uni insoniy xislatlari. Ya'ni misol uchun omonatdor. Agar ishga kechikib kelsa, yetmasangiz ham o'zi vaqtga qarab kechroq ishlab ketadi. Unda ishdan ketgan kunlar ham bo'lgan misol uchun. Ya'ni o'sha haq masalasi juda qattiq turadi. Yani, bu yaxshi qaysi tomondan rahbar sifatida ishlash oson. Nazorat qilishingiz ham kerak emas. O'zini bilib ishini qiladi misol uchun. Endi insoniy xislati shu. Endi professional tomondan olib qaraydigan bo'lsak, misol uchun Sardorbekka kontent qismida asosan dizayner bilan ishlash, PR kampaniyalar qilish yuklatilgan. Mana shu vazifalarni u yaxshi bajaradi. Misol uchun boshida unga oddiygina bir kichikkina vazifa topshirganmiz. Misol uchun aytaylik, hozir aynan qaysi vazifalar yodimda yo'q, lekin marketing bo'limida kichikkina bir vazifa yuklatilgan, lekin uni yaxshi bajargan. Juda bir sifatli, hammasini joyiga qo'yib bajargan. Undan keyin sekin asta yana o'sha vazifa berishni ko'paytirib, hozir u misol uchun dizayner bilan ishlashga butunlay nazorat qiladi. PR strategiyalar qilishni ham uni amalga oshirib nazorat qiladi va shu bilan birga aytdi, uni hozir o'ziga biriktirilgan xodimda bor. Ya'ni misol uchun marketing bo'limini o'sha dizaynerlar PR qismiga, o'sha ichidagi kichkina bo'limiga rahbar deb ham hisoblasak bo'ladi. Bu tomondan yaxshi. Aynan SM menejerda qidirgan xislatlarimizni Sardorbekda topganmiz. Endi feedback nima degan bo'lardik? Sardorbekdagi yigitlar ko'proq va tezroq agar siz o'qitib bersangizlar, chunki har doim o'sha biznes rivojlanar ekan, har doim jamoa kengayishga ehtiyoj bo'ladi. Misol uchun hozirni o'zi bizning jamoamizga 2-3 ta SM menejer misol uchun ortiqchalik qilmaydi. Tushunasiz? Shuning uchun sizlarga o'sha feedback va iltimos, Sardorbekdagi o'zining sohasini tushungan mutaxassislarni tezroq va ko'proq tarbiyalashlarini xohlagan bo'lardim. Jahongir aka, rahmat. Samimiy kutib olganingiz uchun. Salomat bo'ling. Xo'p, rahmat. Salomat bo'ling. Chaqiring.